Endi bunchalik bo'lishi kerak emas-da, mana qara. Sim izolenta o'raganda. Mana qara. Qarab tur yana, qara. Endi bunchalik bo'lmaydi-da endi. Endi nima qilgan, nima qo'ygan, ulading, ulading. Qilib qo'y oxirigacha. Ochish qiyin bo'lsa kerak. Ha? Ochish qiyin bo'lgan. Mana qara. Oxir izolentanichi prosta bundoq kelganda o'rab-o'rab qo'ygan. Mana qara. Bu usta endi qanaqa nima deyish kerak bu ustani endi? Tok o'zidan o'tamikan bu yoqqa? Ha? Mana qara. Menimcha mana ham shunaqa bo'lsa kerak menimcha. Oynahoy. Shokir. Unaqa emas-da endi. Mana ulanganmikin ishqilib oxiri. Ulangan bo'lsa kerak, buni qo'ygan odam ulagandir har holda. Qo'yma. Buni ochmay turib, andan ulaganingda yonsa ishlayotgan bo'ladi. Ha, qani ko'rib olinglar, undan so'ng mana ochilgan, ulangan bu har holda. Mana. Uni qo'ygan odam boshqa bo'lganda, uni qilgan odam boshqa bo'lgan. Nima deymiz endi? Inson bersin elektriklarga.